Jahondagi so'nggi vaziyat. Assalomu alaykum azizlar, sizlarga registratsiya va uni prodleniya qilish NNN turdovid dogovor udmiliyani xizmatini taklif qilamiz. Registratsiya podvijdeniyasi bilan har bir yarim oyda tekshirib beriladi. Bazasi ishonchli registratsiyani sizga qulay bo'lgan metrogacha yetkazib berish xizmati bepul. Tanlovda adashmang. Rossiyani mag'lubiyatga uchratmoqchi bo'lganlar mamlakat tarixini bilishmaydi. Bu xayoliy hisoblar, dedi Vladimir Putin. Ular demokratiya va inson huquqlari uchun qayg'urish shiori ostida noqonuniy bir tomonlama sanksiyalardan, ochiq yovuzliklardan, valyuta va fond bozorlarini manipulyatsiya qilishdan, ichki ishlarga aralashishdan foydalanyaptilar, dedi Vladimir Putin BRICS summitida. Agar Shimoliy Koreya qo'shinlari Ukrainadagi urushda ishtirok etsa, Qo'shma Shtatlar ham Ukrainaga to'g'ridan-to'g'ri harbiy harakatlarda qatnashish imkoniyatini ko'rib chiqish kerak, dedi AQSh Vakillar palatasining razvedka qo'mitasi raisi Mark Tiernar. AQSh razvedka hamjamiyati va Pentagon Washingtonga Ukrainaga Amerikaning uzoq masofaga mo'ljallangan qurollari bilan Rossiya hududiga chuqur zarba berishga ruxsat berish borasidagi pozitsiyasini o'zgartirmaslikni tavsiya qildi. Fox News. Ukraina rahbarining devoni Kiyevning NATOga kirishga qarshi bo'lgan 7 davlat haqidagi ma'lumotlarni rad etdi. Ushbu mishmishlar Ukrainaning qo'shilishi ittifoq a'zolari orasida keng qo'llab-quvvatlanmaydi degan noto'g'ri ta'surot qoldirmoqchi bo'lganlar uchun foydalidir, dedi Zelenskiyning maslahatchisi Nikiforov. 2025-yil avgust oyida Turkiyaning Baykar kompaniyasi Ukrainada dron ishlab chiqaruvchi zavod qurilishini yakunlashni rejalashtirmoqda. Reuters. Times nashri Isroil Eronga qarshi hujumga tayyorgarlik ko'rayotgan haqidagi Amerika maxfiy hujjatlari oshkor etilgan sababli uni keyinga qoldirdi. Xabarlarga ko'ra, Saxal muqobil reja ustida bosh qotirmoqda. Ukraina qurolli kuchlarining 2 nafar harbiy xizmatchisi Kursk viloyatida bloklandi. Rossiya armiyasi bu guruhni yo'q qilishni boshladi. Putin. Putin Rossiyadagi Shimoliy Koreya harbiylari haqidagi savolga javob berib, yangi kelishuv haqida eslatdi. U sun'iy yo'ldosh tasvirlarini jiddiy narsa deb atadi va NATO harbiy xizmatchilari allaqachon Ukraina mojarosiga to'g'ridan-to'g'ri jalb etilganini aytdi. Bilasizki, bugun bizning muhim hamkorlik to'g'risidagi shartnomamiz ratifikatsiya qilindi. Unda 4-chi modda bor. Biz Shimoliy Koreya rahbariyati kelishuvga jiddiy qarashga hech qachon shubha qilmaganmiz. Ammo biz nimani qanday qilishimiz bu mazkur modda doirasida o'z ishimizdir, dedi Vladimir Putin. Putin Shimoliy Koreya qo'shinlari bilan Kursk viloyatining bir qismini qaytarib olishga umid qilmoqda. Financial Times nashrining ta'kidlashicha, Shimoliy Koreya kuchlari jangovar harakatlarning borishini o'zgartirish uchun yetarlicha katta emas. Rossiyaga Kursk viloyatidagi 50 ming qo'shinini 2 barobarga ko'paytirib, bu hududlarni qayta nazoratga olishi mumkin. AQSh Shimoliy Koreyaning Rossiyaga 3000 nafar harbiylarni yuborgani haqidagi dalillarini ilk bor ochiqladi. Ushbu askarlar Ukrainadagi urushda Rossiya tomonida qatnashishi mumkinligi ko'rsatilgan bo'lib, bu Rossiyaning Ukraina bilan urushdagi jiddiy yuksalishini anglatishi mumkin. Oq uy vakili Jon Kirbining so'zlariga ko'ra, AQSh Shimoliy Koreyaning kamida 3000 nafar askarini Rossiyaning sharqidagi 3 harbiy bazada tayyorgarlikdan o'tayotganini aniqlagan, deya ta'kidladi Reuters nashri. Agar Zelenskiy Moskvaga iflos bomba tashlasa, Rossiya o'lmaydi, balki Ukrainaga yo'q bo'lib ketadigan tarzda javob qaytaradi, dedi Aleksandr Lukashenko. Lukashenkoning ta'kidlashicha, Minsk fronti nimalar bo'layotganidan xabardor. U yerda Shimoliy Koreya fuqarolari yo'q, deb ta'kidladi Belarus rahbari. Ukrainaga qarshi urushga askar yuborgani uchun BMT Shimoliy Koreyaga qarshi yangi sanksiyalar joriy etishi dargumon. Reuters. Oxirgi marta BMT kengashi Shimoliy Koreyaga qarshi sanksiyalarni 2017-yilning dekabrda kiritgan edi. 2 yil o'tib, Xitoy va Rossiya Washington va Pxenyan o'rtasidagi muzokaralarni rag'batlantirish maqsadida sanksiyalarni yumshatish bo'yicha rezolyutsiya loyihasini ilgari surdirishgan. G'arb o'zi ishlab topgandan ko'ra ko'proq iste'mol qilmoqda. Biz bu vaziyatni o'zgartirishni xohlaymiz.
Vladimir Putin. Global moliya sohasida G'arb o'zining eksklyuziv mavqeini suiiste'mol qildi. Pandemiya davrida AQSh taxminan 6 trillion dollar, Yevropa esa 3 trillion dollar emissiya qilishdi. Ular bu mablag'larning barchasini jahon bozoriga tashlab, ketma-ket hamma narsani birinchi navbatda oziq-ovqatni sotib oldi. Shundan so'ng butun dunyoda inflyatsiya boshlandi. Siz o'zingiz ishlab chiqargan va ishlab topganingizdan ko'ra ko'p iste'mol qilmoqdasiz. Bu adolatdan emas. Biz bu vaziyatni o'zgartirishni xohlaymiz. BRICS shu ish bilan shug'ullanmoqda, dedi Vladimir Putin.